Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Bugun Max Tuning'da yana bitta Gentra mashinasi, Polny Tuning Hubertdagi bu mashinani, xulosa orqasi 222 psochni farali. Oldiga amerikankalar qo'yib berganmiz. Saloniga Mercedes sidenya, Mercedes rul va Malibu kibat qo'yib o'rnatib berganmiz bu mashinani. Salon shinalar qilingan, Polny obshivkalarini ko'rasizlar, Gentra'mizning zavodskoy obshivkasini perekashga qilib berganmiz. Qizil qora ko'chalar aralashtirib matviyaki printlar bilan sideniyani pralet qiladigan knopkasini obshivkaga qo'yib o'rnatib berganmiz. Mana ko'rib turganingizdek sideniyani mana mana shundan boshqarsa bo'ladi. Xrom knopkalar qilib berganmiz. Salon shinasi oq rangdan qilib berilgan. Ko'rasizlar, qizil qora ko'cha aralashtirib polni ko'cha tikilgan va matviyaki print qilib berilgan bu mashinaga. Cho'tki chiqqan polni salon qilingan. Mercedes rulli ko'rasizlar, plastikano bilan qilib berganmiz. Airbaglarga chokli tushirib, anatomiya rul, Mercedes rul. Anatomiya qilingani, Pioneer 725 magnetofon gula berilgan knopkalari, hamma knopkasi ishlaydi. Orqasida mana dalnimigat qiladigan signallari bo'lmaydi, full komplektatsiyada bo'lgan. AMG rul. Tablolarini mana ko'rib turibsizlar, oq rangdan qilib berganmiz. Cho'tki chiqqan o'rtalarini oranjiy rangda, rullar oranjiy knopkalariga moslab qilib berganmiz, xudo xolisi. Malibu kibarimiz smartviyaki printi bilan barra komplekti bezprovodniy zaryadga bor. Elektron uchinchi tormoz, xrom knopkalar mana barra ham knopkalarini xrom qilib berganmiz. Paranadalar yuradi, skorsi. Ko'rib turganingizdek, skorsdan skors ko'rganimizda elektronikalari ham ishlaydi. Ustida plus minus mana tabloda 1 2 3 3 2 1. Cho'tki chiqqan xudo xolisi bu mashinamiz. Yangi bar qo'yib o'rnatib berdi. Bar ustiga ko'rasizlar, qizil chok bilan tarpetkalarga moslab, ustini o'rtasini qora alkantara, chetini ko'ja qilib berganmiz. Tarpetkani komplektida qilib berdi mana. Tarpetkalari ko'ja qilingan qizil chok bilan ko'rib turganingizdek. Bu yoq tomonida obshivkasi, sentramizdan obshivkasi ko'ja qilib berganmiz. Bu misol matviyaki printlar qilib berdi, tarpetkan choklarni ko'rasizlar, xromlari hammasi komplektida bo'lgan xudo xolisi. Stoykalar alkantari, patalok, hamma alkantari ko'rib turganingizdek cho'tki chiqdi xudo xolisi bu mashinamiz. Kimga shunaqa navorotli kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar, cho'tki qilib qo'yib o'rnatib ishlatib beramiz. Bar tepasi chirog'ini ko'rasizlar, patvarnida yonadi. Malibu'daki qilib berdim buni ham. Cho'tki chiqdi. Hozir sidenlarni ham bir sidra ko'rsatib o'taman. Mana sidenalarimiz Mercedes sideni, polni full komplektatsiyada.